Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum, tanishing bugun yangi davrda. Endilikda maktab bitiruvchilari imtihonlari yangi tartibda baholanadi. Olimlar Axskent yodgorlik majmuidan noyob topilma topishdi. Giyohvand moddalar savdosi Navoiyda ayni jinoyat bilan shug'ullanayotgan shaxslar qo'lga olindi. Vodiy qatlamalardan tatib ko'rganmisiz? Farg'ona qatlamalari xorijiga ham yetkazilmoqda. Buxoroda murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Do'stlik chegara postida hujjatlarda ko'rsatilmagan 1.1 milliard so'mlik matolar ushlab qolindi. Texas shtatining Houston shahriga yopirilgan tornado bir nechta binolarni vayron qildi. 2 nafar kurashchimiz Eronda prezident sovrini uchun o'tkazilgan turnirda chempion bo'ldi. Yana birida kumush medal. Mamlakatimiz ta'lim tizimida bosqichma-bosqich va uzluksiz ravishda islohotlar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekiston 2030 strategiyasida ham ta'lim tizimi islohotlari eng birinchi vazifa etib belgilangan. Shunga muvofiq bu soha ham umumiy ham ixtisoslashtirilgan tarzda rivojlantirilmoqda. Joriy yilda mamlakatimizda umumiy o'rta ta'lim muassasalarini 10 minglab yigit-qizlar tamomlaydi. Albatta, ular oliy ma'lumotli bo'lish istagida oliy o'quv yurtlariga hujjat topshiradi. Tizimda olib borilayotgan islohotlardan kelib chiqib, maktablarda bitiruv imtihonlari yangi tartibda baholanadi. Muhim yangiliklardan biri maktabni bitirish imtihonlarida oliy ta'lim muassasasiga kirish sinovlariga mos fanni tanlash imkoniyati yaratiladi. Gulnora Qoraboyeva bu haqda batafsil so'z yuritadi. Biz o'quvchilardan nafaqat uning bilimlarini, ya'ni xotirasini baholashni talab qilamiz, balkim endi uning erishgan ko'nikmalari, malakalarini, qay darajada erishganliklarini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun 9-sinfda matematika fanidan, ona tili adabiyot fanidan, shu bilan birga o'zbek tilida ta'lim bermaydigan maktablarda o'zlarini tanlovi asosida davlat tili, jismoniy tarbiya va O'zbekiston tarixidan imtihonlar tashkillashtiriladi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, endi bitiruvchilar ona tili va adabiyot fanidan avvalgidek insho yoki bayon yozishmaydi, balki matn asosidagi topshiriqlarni bajarishlari kerak bo'ladi. Matematikadan esa yozma imtihonda bir nechta shakldan iborat, ya'ni ham test, ham qisqa javob, ham to'liq yechimga ega bo'lgan 10 ta topshiriq beriladi. Hozirda bu topshiriqlarning bazasi shakllantirilib, butun ommaga e'lon qilinadi. Keyinchalik imtihonga 3 kun qolganida qura tashlash yo'li bilan bu savollar tanlab olib, 2 ta bilet shakllantiriladi va bu 2 ta biletdan iborat 2 ta variant butun respublikaga e'lon qilinadi. O'zbekiston tarixidan ham yozma va amaliy ko'rinishda bo'ladi, ya'ni xarita bilan ishlash ko'nikmalari baholanadi va bilimlari baholanib boriladi. U ham 10 ta savoldan iborat bo'ladi. Shuningdek, bitiruvchilar jismoniy tarbiya fanidan ham yakuniy imtihon topshirishadi. Imtihonda o'quvchilarning faqat amaliy bilimlari baholanadi. Bunda ular 3 ta topshiriqdan iborat biletga javob berishlari kerak bo'ladi. O'quvchilar qizlar va o'g'il bolalar uchun alohida normativlarga ega bo'lgan jadval asosida baholanadi. 11-sinf bitiruvchilariga esa ushbu majburiy fanlardan tashqari tanlov fanlari ham taqdim etiladi. O'zlarining yo'nalishlaridan kelib chiqib, ular fizika, kimyo, davlat huquq asoslari va geografiya fanlarini tanlashlari mumkin. Ya'ni kelajakda har bir oliy o'quv yurtiga qanday imtihonlarni topshirsa, xuddi shu imtihonlarni tanlab, davlat yakuniy attestatsiyasida ham topshirishlari mumkin bo'ladi. Shu bilan birga biz 11-sinflarda ona tilidan o'zgartirish qilmadik, ular insho yozishadi. Chunki keyinchalik biz ularni shunga tayyorlab borsak, keyin yana shu topshiriqlar ko'rinishi o'zgarishi mumkin bo'ladi. Baholar shkalasi ham e'lon qilinadi. Har bir topshiriq uchun baholash mezoni ham berib boriladi. Ya'ni respublikamizda qayerda qaysi o'qituvchi tekshirmasin, ana shu mezon asosida baholagani uchun ularning bahosi adolatli bo'ladi. Mutaxassisning ma'lum qilishicha, 11-sinf uchun majburiy bo'lgan ingliz tili fanidan yakuniy imtihonlar keyinchalik 9-sinf uchun ham majburiy fan sifatida kiritilishi rejalashtirilgan. Yana bir muhim yangilik, 2 yildan so'ng maktabni bitirish imtihonlarini oliy ta'lim muassasasiga kirish sinovlari bilan unifikatsiya qilish ko'zda tutilmoqda.
Xalqimizning boy va betakror tarixi, madaniyati haqida har qancha gapirsak oz. Chunki uning hali to'liq o'rganilmagan qirralari talaygina. Bu boradagi izlanishlar, tadqiqot va arxeologik qazishmalar tariximizning yangi sahifalarini ochmoqda. Olimlar Aksikent arxeologik yodgorligi majmuasida olib borilayotgan tadqiqot ishlari davomida yana bir noyob topilmaga duch kelishdi. Pishiq g'ishtdan qurilgan zinalardan pastga tushuvchi yangi topilma haqida muxbirimiz Baxtiyor Mamajonov xabar qiladi. Maydon 100 gektarni tashkil etuvchi Axsikent arxeologik yodgorligida O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi Milliy arxeologiya markazi xodimlari Namangan davlat universiteti o'qituvchilari tomonidan tadqiqot ishlari olib borilayotgan paytda yana bir yangi topilmaga duch keldilar. Inshootning 11-chi obyektida pishiq g'ishtdan qurilgan maxsus yo'lak orqali zinalardan tushiladigan arka shaklida qurilgan topilma juda yaxshi saqlangan. Hozirda topilmani to'liq o'rganish va aniq xulosa berishga erta. Yerosti xonasi to'liq ochilgandan so'ng aniq bir xulosaga kelish mumkin. Boshqa inshootlardan farqi buni kirish yo'lagining kengligi. Yaxshi saqlanganligi, pishiq ishlarini arka qilib urilganligi alohida ahamiyatga ega. Hozirgi kunda bu tadqiqot davom etyapti. Inshoot bu yo'la qayerga olib boradi? Takxonami yoki bir suv inshootlarini nazorat qiluvchi punkt qoldig'imi yoki bo'lmasam qandaydir oziq-ovqat saqlash omborimi? Bunga aniqlik kiritish uchun tadqiqot ishlari davom etyapti. Ma'lumot uchun Axsikent arxeologiya yodgorligida 1979 yildan beri arxeolog olim Abdulhamid Anorboyev rahbarligida qazuv ishlari amalga oshirilmoqda. Shu kunga qadar 24 ta qazuv obyektida tadqiqotlar olib borilgan. Bu yerda 10-12 asrga oid aholi turar joylari qoldiqlari, mudofaa devori inshootlari, irrigatsiya tizimi qurilish qoldiqlari aniqlangan. Bitta ochiq osmon ostidagi muzey tashkil qilingan va hozirda ko'plab xorijlik sayyohlarda katta qiziqish uyg'otmoqda. Axsikentda bu yil juda katta qurilish va bunyodkorlik ishlari davom etmoqda. Bu yerda juda katta tadbirlarni biz oldida turibmiz. Mana shu jihatdan olib qaraganda biz tez orada shu amfiteatr sayyohlar uchun qulayliklar yaratishimiz kerak. Qazishma jarayonlarida biz ko'plab yangiliklarga duch kelyapmiz. Bitta o'sha obyektlarni o'sha transheyasini ostidan hozir o'nlab xonadonlar qoldiqlari topilyapti. Ayni paytda xorijlik va mahalliy sayyohlar, arxeologlarda Farg'ona vodiysida ilk bor topilgan qoraxonliklar davriga oid devoriy suratlar, butunligicha saqlangan ko'zalar, mis tangalar, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan mo'ychoqlar katta qiziqish uyg'otmoqda. Manzilgohni qazib o'rgangan qadimshunos olimlar moddiy ashyoviy dalillar va eng ko'hna yozma Xitoy manbalariga tayangan holda shaharning paydo bo'lishi taxminan miloddan avvalgi 3-chi asrlarga to'g'ri keladi. Shunga qaramay topilmalar Axsikentda hunarmandchilik keng rivojlangani, temirchiligi bunyodkorlikda mohir ustalar, ixtirochilar yuksak darajaga yetgandan dalolat berib turibdi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar. Giyohvandlik insoniyatni tanazzulga yetaklovchi illat. Bu illatga qarshi olib borilayotgan kurash va targ'ibot tadbirlariga qaramay, ayrim kimsalar mo'may daromad ilinjida bu ishga qo'l uradilar. Navoiyda og'ufurushlik ortidan foyda ko'rishni maqsad qilgan kimsalarning rejasi amalga oshmay qoldi. Navoiyda giyohvandlik savdosi bilan bog'liq ikkita jinoyatga chek qo'yildi. Afsuski, ikki holatda ham gumonlanuvchilar 60 yoshdan oshgan nuroniylar. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Nexia rusumli transport vositasi to'xtatilib tekshirilganda avtomashinaning orqa o'rindig'ida yo'lovchi sifatida ketayotgan 1964-yilda Navoiy shahrida tug'ilgan fuqaro juda ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik moddasini kelgusida qonunga xilof ravishda o'tkazish maqsadida olib ketayotgani aniqlandi. Xuddi shuningdek, Navoiy viloyat transport prokuraturasi tomonidan ruxsat etilgan nazorat ostiga olish tezkor qidiruv tadbiri davomida 1963-yilda Samarqand viloyati Ishtixon tumanida tug'ilgan fuqaro navoiylik mijozlariga marixuana giyohvandlik vositasini sotib kelayotganligi fosh bo'ldi. Tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi shartli xaridorga qora rangli polietilen paketga solingan, og'irligi 307 gram bo'lgan yashil rangli o'tkir hidli giyohvandlik moddasiga o'xshash boshoqlarni 1500 AQSh dollariga sotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlandi. Xolislar ishtirokida gumonlanuvchining cho'ntaklari ko'zdan kechirilganda, shimining cho'ntagida ham bir dona gugurt qutisi ichida oq qog'ozga o'ralgan, og'irligi 112 gram bo'lgan o'tkir hidli boshoqlik giyohvandlik moddasiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Hozirda har ikki holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari asosida jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Yurtimizda yashirin iqtisodiyotning oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlarga qaramasdan mazkur yo'nalishdagi huquqbuzarliklar hali hamon uchrab turibdi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi Do'stlik chegara postida 1.1 milliard so'mlik matolar hujjatlarda ko'rsatilgandan ortiqcha ekanligi aniqlandi.
Bojxona organlari tomonidan yashirin iqtisodiyotni qisqartirish borasida tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan Andijon viloyati bojxona boshqarmasi Do'stlik chegara bojxona posti orqali yurtimizda faoliyat yurituvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatlardan birining nomiga yuk avtotransport vositasiga ortilib olib kelingan tovarlar belgilangan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Natijada avtomashinada yuk kuzatuv hujjatlarida ko'rsatilgandan ortiqcha bo'lgan umumiy qiymati 1 milliard 114 million so'mlik matolar borligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Mamlakatimizda yashirin iqtisodiyot darajasini pasaytirish, tadbirkorlik faoliyatini yuritish uchun shu jumladan tartibga solish borasida bojxona organlari tomonidan olib borilayotgan bu kabi tadbirlar davom etmoqda. Sardorbek Otajonov, O'tkirbek O'zganov, Andijon yoshlar. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'ladi deyishadi. Uskunani mohirlik bilan ishlatish esa 2 karra ish unumdorligiga sabab bo'ladi. Gap shundaki, tibbiyotdagi islohotlar sabab moddiy texnik bazaning yaxshilanishi, malakali kadrlar safining kengayishi, murakkab amaliyotlarni muvaffaqiyatli o'tkazish, shuning barobarida davolanish muddatlarini ham bir necha barobarga qisqarishiga olib keldi. Buxoroda o'tgan travmatologiya yo'nalishidagi operatsiya misolida muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Tiza bo'g'imi oldingi butsimon bog'lami uzilishi, murakkab jarohat, mushak payi jarohatlanganligi va to'qimaning zararlanganligiga qarab bu turdagi amaliyotlar ilgari ham mamlakatimizda o'tkazib kelingan. Ammo bugungi jarayonlar bemorlarning tezroq sog'lom hayotga qaytishiga sabab bo'lmoqda. E'tiborli tomoni, hozirda tanaga ortiqcha bosim berish hisobidan sportchilar, og'ir sharoitda mehnat qilgan kishilarda uchraydigan bu kasallik jarrohlik amaliyotining takomillashuvi natijasida davo topish muddatini ham bir necha barobarga qisqartirdi. Buxoroda Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazi malakali mutaxassislari bilan hamkorlikda o'tgan navbatdagi operatsiyada ham bu jihat yaqqol ifoda topdi. Operatsiya malo invaziv usulda, ya'ni kam jarrohlik usulida amalga oshirildi. Faqat 2tagina kichkina kesim va pay olish uchun taxminan 2.5 santimetrlik kesim qilish orqali o'tkazildi. Operatsiyadan keyingi davrdagi reabilitatsiyada ham bemorda ancha yengillik bo'ladi. Ya'ni bemor hozirgi paytda gips yordamida immobilizatsiya qilinmaydi. Maxsus shinalar yordamida immobilizatsiya qilib, ertasi kundan bemorga aktiv hayot tarzini va maxsus mashqlar guruhini tashlab beramiz. Bemor ertasi kundan mashqlarni qilib boshlaydi. Endi demak, umumiy olganda bemorni to'liq dastlabki ish faoliyatiga qaytishi uchun taxminan 1 oygacha vaqt ketadi. Yuqori fizik yuklamalar bilan bo'ladigan va o'tkaziladigan mashqlar yoki har xil sport mashg'ulotlariga taxminan 6-8 oydan keyin ruxsat beramiz. Ta'kidlanishicha, oddiydek tuyulgan bu xastalik keyinchalik bemorda og'ir asoratlarni keltirib chiqarishi mumkin. Shuningdek, bu operatsiyaning yana ko'plab ahamiyatli tomonlari bor. Ustunlik tomoni bu qo'yiladigan transplantant aynan bemorning o'z to'qimasi hisoblanadi va bu keyinchalik har xil transplantant bilan bog'liq bo'ladigan muammolarni oldini olishga olib keladi. Bemorning operatsiyagacha davrdagi shikoyatlari tiza bo'g'imidagi nomutanosiblik bo'lgan. Bugun yosh mutaxassislar ishtirokida muvaffaqiyatli bajarilgan operatsiya o'z navbatida mana shu turdagi amaliyotlarning samaradorligi uchun ham muhim qadam desak bo'ladi. Xorazm viloyatining Xiva tumanida yosh iste'dodlarni kashf qilayotgan yoshlar ovozi tanlovining sektor bosqichi tashkil etildi. Unda zukko iqtidorli o'g'il-qizlar qatnashib, tanlov doirasidagi yo'nalishlar bo'yicha imkoniyatlarini sinab ko'rishdi. Mavzu tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Yoshlar ishlari agentligi va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda Xiva tumanida ham yoshlar ovozi tanlovining sektor bosqichi tashkil etildi. Ushbu tanlov yosh iste'dodlarni kashf etish, ularni qo'llab-quvvatlash katta sahnalarda o'z san'atini namoyish etish maqsadida an'anaviy o'tkazib boriladi. Tanlovning bu yilgi sektor bosqichida ham belgilangan yosh toifasida o'g'il-qizlar yo'nalishlar bo'yicha o'zaro bellashdi. E'tirof qilish kerak, 5 tashabbus olimpiadasining yoshlar ovozi tanlovi san'atga ixlosi baland ko'plab yoshlarni birlashtirdi. Yangi ovozlarni kashf qilish imkoni berdi. Yorqinoq ko'zlaring matlar mendan. Yoshlar ovozi festivalida qatnashdim va mening birinchi qo'shig'im estrada yo'nalishidagi Yangi zamon degan qo'shig'im bo'ldi. Men u qo'shiqni ijro qildim va meni qarsaklar bilan kutib olishdi. Men bundan juda ham xursandman. Kelajakda taniqli qo'shiqchi bo'lishni orzu qilaman va niyatlarim katta.
Ta'kidlash kerak, tanlov mahallalardagi har bir yoshning ovozini eshitish, ularni to'g'ri yo'naltirish uchun qulayliklarni yaratadi. Yoshlar ovozi tanlovi Xorazm viloyati shahar tumanlarida uchkoqlik bilan tashkil etildi. Har bir mahalladan o'ziga yarasha iste'dod egalari aniqlandi. Xiva tumani yigit-qizlari yoshlar ovozi tanlovida juda faol bo'lib, qobiliyati, iqtidori, salohiyatini, o'z ovoz imkoniyatini sinab ko'rdi. Mening yoshim 12 da. Men hozir bu tanlovda 10-15 yosh toifasida qatnashdim. Men hozir kuylagan qo'shig'im ustoz san'atkor Kamoljon Atanazov qo'shig'i ayrilma qo'shig'ini aytdim. Faxrli birinchi o'rinni olishga harakat qilaman. Asosan tanlov ishtirokchilari o'zimizning milliy va zamonaviy qo'shiqlarda qo'shiqlarni ijro etishmoqda va biz bularni san'atlaridan bahramand bo'lmoqdamiz. Va bunday tanlovlar juda ko'p iqtidorli yoshlarni kashf etishga yordam beradi. Tadbir doirasida yoshlar tomonidan ko'rgazmalar ham tashkil etildi. Bu tanlov tumandagi faol yoshlarni bir maqsad yo'lida birlashtirdi. Shijoatli, san'atga mehribaland yigit-qizlarni bir joyga jamladi. Yoshlar ovozi tanlovining sektor bosqichi g'oliblari va faol ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan munosib taqdirlandi. Salomat Rajabova, Jasurbek Mirzayev, Xorazm yoshlar. Farg'ona viloyati O'zbekiston tumanining Oqtepa mahalli fuqarolar yig'ini Charnak ko'chasi. Fayzli bu ko'chada o'zgacha tong otadi. Deyarli har bir xonadondan ufurib turadigan mazali qatlamalarning xushbo'y isi ishtahani qitiqlaydi. Mahallaning pazanda bekalari tomonidan tayyorlangan qatlamalar bugun xorijga ham yetkazilmoqda. Muxbirimiz ushbu manzilda bo'ldi. O'zbek ayolining qo'li gul, u tomorqasiga gulu rayhonlar ekib xonadonini obod etadi. Pazandachilikda ham unga yetadigan yo'q. Charmak ko'chasida istiqomat qiluvchi To'paxon aya ham 12 yildirki qatlama pazlik bilan shug'ullanadi. Oddiygina hunar, yanada soddaroq aytsak, ayollarga xos bo'lgan harakat ortidan charmak qatlamalari ko'plarning og'ziga tushgan. Taqallamamiz 730 dan 750 grammgacha bo'ladi. Bir xillar aytishadi, olib ketganlar voy bir hafta tursa ham qatmadi qallamangiz deb kelishadi. Charmak qatlamalari el og'ziga tushgan bu ko'chaning hamma ayollari qatlama tayyorlashda mirishkor. Ularning dovrug'i nafaqat yurtimiz, balki xorijliklar qulog'iga ham yetib borgan. O'sha bitta klientimiz bor, Koreyadan turadi. Doim zakaz berib olib ketadi. Qozoqlarga olib ketishadi, Rossiyaga olib ketishadi, shetdan ketay turganlarda. Charmakda bo'sh ayolning o'zi yo'q, qo'ni-qo'shni biri ikkinchisidan o'rganib yordam berib, qatlamachilikda band qiladi o'zini. Qiyinmas, mana kelinim bilan qilamiz. Yordamchi shogird qizimiz bor, qo'shnimiz, u chiqib qarashib turadi. Bu mahalla shunaqa qatlamachilar mahallasi desa hamma biladi. Qatlama pishirish ham bir hunar, oddiy, ammo oilalarga u sabab yaxshigina daromad kirib bormoqda. Hozirda Charmak ko'chasidagi qatlamachilik bilan shug'ullanayotgan ayollar o'z yonlariga mahalla, tumandagi bo'sh ayollardan yordamchi olishgan. Ham hunarni o'rganadi ular, ham oilasiga qo'shimcha daromad. Yaqin kunlarda nafaqat Charmak, balki O'zbekiston tumani qatlamalari yurtimiz hamda xorijliklar dasturxonlariga yetib borsa, ajabmas. Namangan shahridagi mahallalarda aholi daromadlarini oshirish tomorqadan unumli foydalanishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hozirda mahallalarda ko'chatchilik, gulchilik, hunarmandchilik, mebelsozlik orqali qo'shimcha daromad topayotgan xonadonlar soni ortgan. Bu borada mahalla yettiligining Sayxunobod tajribasi asosida ish tashkil etilayotgani ijobiy natija bermoqda. Mavzu tafsilotlari navbatdagi lavhada. Namangan shahridagi mavjud 62 ta mahallada istiqomat qilayotgan xonadonlarning ko'pchiligi hunarmandchilik bilan shug'ullanadi. Kashtachilik, cho'ponchilik, zardo'zlik, yog'och o'ymakorligi keng rivojlangan. Shaharda aholi zich joylashgani bois aksariyat oilalarning atiga 1-1.5 sotiqdan tomorqasi mavjud. Biroq undan unumli foydalanayotgan xonadonlar soni ortib borayotgani quvonarli hol. Ziyokor mahallasidagi Azamjon Mirza Abdullayev ana shulardan biri. Pomidor, bodring, ko'chat yetishtiraman. Shuning orqasidan daromad qilamiz. Bundan tashqari chorvachilik bilan shug'ullanaman. Go'sht yo'nalishida yiliga shu 50 million, 60 million daromad qilamiz. Xonadonda har qarich yerdan unumli foydalaniladi. Qo'shimcha daromad topish uchun omilkorlik bilan ish yuritish, vaqtni to'g'ri taqsimlash kifoya. Bir sotiqda ham daromad topsa bo'lishini Azamjon misolda ko'rish mumkin. Mahalla yettiligi har bir xonadonda bo'lib tomorqadan unumli foydalanish, o'zini o'zi band qilish bo'yicha ish olib boradi. Zarur xonadonlarga kreditlar olishda ko'maklashiladi. Shu tariqa mahallada bo'sh odamning o'zi yo'q. Har bir xonadonimiz 1-1.5 sotiqdan tomorqalar mavjud bo'lib, 10 gektardan oshiq yerlar bor va shu ko'rib turganingizdek, bizning xonadonlarimiz gulchilik, ko'chatchilik va mebelchilik, chorvachilik bilan
shug'ullanishadi. O'rtacha daromadlari 30-35 million, 50-55 milliondan topishadi gulchilarimiz. Aholi tomorqalardan samarali foydalanish maqsadida mahallabay usulda ishlash, yaxshi daromad topayotgan xonadonlar misolida ko'rgazmali seminarlar tashkil qilish ijobiy natija bermoqda. Mahallada lider tadbirkor faoliyati ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, pishib yetilgan mahsulotlarni bozor narxlarida sotib oladi. Bu yerdagi ahillik va hamjihatlikdagi harakatlar oilalar daromadini oshirishga xizmat qilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar. Respublikamizda ekotizimlarni himoya qilish va tiklash, ko'kalamzorlashtirish ishlarini jadallashtirish hamda yashil maydonlarni kengaytirish borasida yashil makon umummilliy loyihasining amalga oshirilishi muhim qadam bo'ldi. Loyiha doirasida respublikamiz bo'ylab daraxt ekish bo'yicha keng ko'lamda ish olib borilmoqda. Jumladan, Ichki ishlar vazirligi markaziy apparati hududida ko'kalamzorlashtirish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Xotirish haqida. Mamlakatimizda ekologik vaziyatni yaxshilash, atrof muhitga zararli ta'sirlarning oldini olish maqsadida qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shu boisdan ham respublikamizda yashil olamni saqlash va ko'paytirish davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Prezidentimiz tashabbusi bilan yurtimiz bo'ylab amalga oshirilayotgan Yashil makon umummilliy loyihasida Ichki ishlar vazirligi markaziy apparati xodimlari ham faol ishtirok etishmoqda. Jumladan, xodimlar tomonidan hududga turli gul ko'chatlari ekilib, bog' yaratishga ulkan hissa qo'shdilar. Gullar hududning iqlim sharoitidan kelib chiqib, bog'lar hosil qilish va ko'kalamzorlashtirishni nazarda tutgan holda tanlab olindi. Shu bilan birgalikda oldin ekilgan daraxtlarni parvarishlashga alohida e'tibor berilmoqda. Mana bugun prezidentimizning tashabbusi bilan Yashil makon umummilliy loyihasi asosida Ichki ishlar vazirligi markaziy apparatda ham jamoamiz bilan umumiy hashar doirasida daraxtlarni oqlab, novdalarni yoshartirib, yangi gullarni ekib, ko'chatlarni ekib, haligi bahoriy kayfiyat beryapmiz hammamiz. Bundan tashqari, o'zimizni ish joyimiz qancha pokiza bo'ladigan bo'lsa, kelgusida ishimiz ham shunga yarasha unumli bo'ladi. Shuning uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib, chiroyli ish tashkil qildik. Ta'kidlash joizki, Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida o'tkazilayotgan bu kabi qator tadbirlar har bir inson qalbida ona tabiatni asrab-avaylash, mehr qo'yishdek ezgu fazilatlarni mustahkamlaydi. Shuningdek, tabiatni asrash ham muqaddas burchdir. Jarayonlar Ichki ishlar organlarining hududiy boshqarmalari hamda barcha sohaviy xizmatlarida davom ettirilmoqda. Ikki nafar kurashchimiz Eronda prezident sovrini uchun o'tkazilgan turnirda chempion bo'ldi. Al Hilol Al Ittihodni yirik hisobda mag'lub etib, Saudiya Arabistoni Superkubogini qo'lga kiritdi. Navbat sport xabarlariga. Joriy yilning 11-12 aprel kunlari Eron Islom Respublikasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti sovrini uchun kurash bo'yicha Pahlavon Mahmud xotirasiga bag'ishlangan xalqaro turnir bo'lib o'tdi. 2 kun davomida dunyoning 14 ta davlatidan kelgan eng kuchli va nomdor kurashchilar ishtirokida bahslar haqiqatda dramatik lahzalarga boy bo'ldi. Mukofot jamg'armasi 10 ming AQSh dollarini tashkil etuvchi mazkur turnirda kurashchilar ikkita 90 va mutlaq vazn toifalarida gilamga chiqdi. Yurtimiz sharafini Rizamat Soliyev murabbiyligidagi terma jamoamiz 4 nafar kurashchisi himoya qildi. Mutlaq vazn toifasida o'tgan final bahsida terma jamoamizning 2 vakili Asror Hamidov va Muhsin Hisomiddinov ro'baro keldi. Bu bellashuvda tajriba o'z so'zini aytdi. Muhsin polvon chempion, Asror polvon esa kumush medalni qo'lga kiritdi. Yana bir kurashchimiz Alixon Nodirov ham 90 kg vazn toifasida chempionlik shohsupasiga ko'tarildi. Poytaxtimizdagi Universal sport saroyi yana dzyudo ixlosmandlarini o'z bag'riga chorladi. Sababi ushbu manzilda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan hamda yosh iqtidor egalarini aniqlab berishga xizmat qilayotgan Uchqun Murodov xotirasiga bag'ishlangan Osiyo ochiq kubogi start oldi. Bellashuvlarda o'smirlar hamda yoshlar sovrinli o'rinlar uchun tatamiga chiqishi belgilangan. Dasturga muvofiq dastlabki 2 kunda o'smirlar o'rtasida g'olib va sovrindorlar aniqlab olinsa, so'nggi kunlarda yoshlar o'rtasidagi bahslar voqiga aylanamiz. Musobaqada mamlakatimiz sportchilaridan tashqari qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistondan kelgan sportchilar ham g'oliblik uchun kurash olib borishyapti. Umumiy hisobda 800 nafarga yaqin polvonlarni o'zida jamlagan musobaqaning ilk kunida o'smir yigitlar 50, 55, 60 hamda 66 kg vazn toifalarida g'oliblik uchun kurash olib borishgan bo'lsa, qizlar 40, 44, 48 hamda 52 kg vazn toifalarida o'z omadlarini sinovdan o'tkazishdi. Quvonarlisi, dastlabki kunning o'zidayoq 6 ta vazn toifasi finalida muxlislar o'ziga xos o'zbekcha derbiga guvoh bo'lishdi.
Qiziqarli hamda murosasiz o'tgan bahslar yakunida sportchilarimiz mos ravishda shohsupaning yuqori pog'onalarini band etishdi. Shuningdek, vakillarimizdan tashqari Qozog'iston hamda Tojikistonlik sportchilar ham sovrindorlar qatoridan joy oldi. Musobaqalar davom etadi. Bizda hozircha shunday xabarlar, dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.